Kamera, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bo'limi karantin xizmati xodimlari bilan hamkorlikda reydga otlandi. Assalomu alaykum. Efirda Reyd Kamera. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasining karantin tadbirlarini ta'minlash bo'limi boshlig'i podpolkovnik Kasimov Davron Malikovich karantin tadbirlarini ta'minlash bo'linmalari tomonidan respublikamizda o'ta xavfli yuqumli kasalliklarni oldini olish maqsadida 13209 marotaba maxsus tadbirlar o'tkazildi. Bu o'tkazilgan tadbirlar davomiy tadbirlar hisoblanadi. Asosan bu tadbirlarimiz targ'ibot, tashviqot, aholimizga tushuntirish ishlari bilan davom etiriladi. Bugun Toshkent shahriga viloyatlardan sifatsiz, sifati kafolatlanmagan go'sht, hayvon mahsulotlarini kirib kelishi bo'yicha tadbir o'tkazamiz. Mana biz hozir Toshkent shahar hududiga kirib kelgan Erkin YPX muntazam maskanida xizmat olib borish uchun keldik. Bu yerda maqsad o'sha Toshkent shahriga kirib keladigan uy hayvonlari, yirik shoxli, mayda shoxli va parranda hayvonlarini Toshkent shahriga kirib kelishini nazorat qilish, qushxonalarga yetib borishini yoki bozor hududida savdoga chiqishlarini nazorat qilish maqsadida bu postga xizmatga chiqiladi va xizmat jarayonimizni olamiz hozir. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi karantin xizmati safdor ekanman. Yaxshimisiz aka, salomatlik yaxshimi? Nima bor mashinada? Malochka. Malochka. Hujjatlari bor, ha? Bor. Qani beringchi menga. Bir ko'rsak bo'ladimi? Oching orqalarini. Mana bular qadoqlangan mahsulotlar. Bularga mana o'sha firmada ishlab chiqarish to'g'risida SES tomonidan ruxsatlar beriladi. Sertifikatlar, gigiyenik sertifikat, sifatini tasdiqlovchi sertifikat beriladi. Bular o'sha asosida, olib borib do'konsiz qayerga olib borib topshirasiz buni? Do'konlarga tarqatasiz, to'g'rimi? Bu narsani tekshirishimizdan birinchi o'rinda maqsad o'sha xalqimiz dasturxoniga sut va sut mahsulotlarini sifatli darajada yetkazib berish. Tushundingizmi? Rahmat, sog' bo'ling, yaxshi yetib oling. Oq yo'l sizga. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasidan karantin xizmat safdori ekanman. Nechta qora mol bor? 5ta. Bu bozorga, to'g'rimi? Ha. Mana bularda ham endi mana forma bir spravkalari bor. Mana shu bilan boyaga. Hozir bu qaysi qushxonaga ketyapti aka? Zamonaviy qushxona yo'q bor, so'yilib, o'tdan bozorga chiqiladi, ha? Yashang, charchamanglar. O'sha mana boya tushuntirib o'tganimdek, o'sha Toshkent shahriga kirib keladigan o'sha yirik hayvonlar yoki mayda hayvon, shoxli uy hayvonlari Toshkent shahriga yoki qushxonaga olib borilayotgan vaqtida o'sha forma 1 veterinariya ma'lumotnomasi bilan boriladi. Bu yerda qushxonani o'zini veterinar doktori o'sha spravka asosida uy hayvonni so'yishga yaroqli yoki yaroqmas uni tekshiruv o'tkazadi. O'shandan keyin so'yiladi. So'yilgandan keyin o'sha bu ta'kidlayotgandek forma 4 ma'lumotnomasi bilan bozor hududiga sotishga chiqarib yuboriladi. Aka marhamat, yaxshi yetib oling. Oq yo'l. Sog' bo'ling. Jamoat tartibini saqlash bo'limi karantin xizmati xodimi tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. Maqsad iste'molchilarga sifatli go'sht va sut mahsulotlarini yetkazib berishdir. Karantin tadbirlarini ta'minlash bo'limi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi bilan birgalikda bir qator tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan asosiy vazifamiz sifatida o'sha epizodik osoyishlikni ta'minlash, veterinariya va veterinariya qonunchilik buzilish holatlarini oldinlashga qaratilgan. Respublikamiz bo'yicha o'ta xavfli yuqumli kasalliklarga qaratilgan 13204 marotaba tadbirlar o'tkazilib, ushbu tadbirlar asosan aholi yashash punktlarida, dehqon bozorlarida, mol bozorlarida amalga oshirildi. Ushbu tadbirlar davomida respublikamiz bo'yicha 12873 marotaba huquqbuzarlik holatlari aniqlandi va
belgilangan tartibda ma'muriy choralar qo'llanildi. Shu tariqa red kamera ijodkorlari Uchtepa tumanida joylashgan Farhod dehqon bozori tomon yo'lga otlandi. Xo'sh, u yerda go'sht mahsulotlari qay darajada sotilmoqda? Hozir mana Uchtepa tumanidagi Farhod dehqon bozoriga keldik. Bozorga kelishdan maqsad o'sha bozor hududiga kirib keladigan parranda, yirik shoxli va mayda shoxli uy hayvonlarini go'sht va go'sht mahsulotlari bozor hududiga kirib kelib qaysi holatda sotuvga chiqarilishini sizlar bilan birga kuzatamiz va o'shani tekshiruvdan o'tkazamiz. Assalomu alaykum. Akalar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Tuzumisizlar? Sog'-salomat. Spravkalari bor, a? Spravka bor, chiroyli kesilgan, hamma narsa. Biz ham bunday qilishdan maqsad akalar. Mana mana shu sotilayotgan go'shtlarni sifatli, yaxshi xalqqa yetkazib berish. Bu go'shtlar svejiy qachon so'yilgan? Go'sht bir kun so'yiladi, kecha so'yiladi. Bir kun tindiriladi. Agar so'yilganda chipchinda eskidi yo'q. Svejiy bo'ladi. Nech pullan sotasizlar qo'y go'shtlarni? Qo'y go'shtlarni 58 ming so'm. Mol go'shti? Mol go'shtini 55 ming so'm. Yashaydi, charchamaydi. Sog' bo'linglar. Maqsad shu xalqqa sifatli, yaxshi go'sht yetkazib berish. Yaxshi narsa sotamiz, xudo xohlasa. Charchamaydi. Spravkalar bormi? Oyoqlarda ham pechatlar bor, a? Bunoq qilishdan maqsad akalar, mana shu sotilayotgan go'sht va go'sht mahsulotlarini xalqqa sifatli, yaxshi yetkazib berish. Xo'p, bu bular qachon so'yilgan bu mol? Kechqurun, a? Sizlar ham kechqurun sizlarga. Bizda xalatlarda har doim holat olib borasizlar. Ha, bular xalatlarda mana tirnoqlar olingan. Mana xalatlar har kun kelib bir yuvilib, keyin ish boshlanadi. Dehqon bozorlarida oziq-ovqat mahsulotlari sotiladiganligi veterinariya vrach tomonidan beriladigan veterinariya ma'lumotnomasi. Agar bozorda mana go'sht mahsuloti yoki boshqa mahsulotlar sotayotgan vaqtda agar mana shunaqa veterinariya qog'ozi bo'lmasa, u mahsulot demak iste'molga yaroqsiz hisoblanadi. Qachonki mana shu spravka bilan sotuvga chiqarilgan mahsulot iste'molga yaroqli hisoblanadi. Bularni kim nazoratga oladi? Sotuvchimi yoki o'zini nazoratga oladi? Buni har kuni ertalab veterinar vrach go'sht mahsulotlarini olib spravka bergandan keyin, bular joylashgandan keyin bizani xodimlar, karantin xizmati, veterinar vrach buni chiqib nazorat qilib chiqadi. Spravka forma 4, forma 200 berilyapti hozir mana shahar ichida. Bu spravka bilan keyin bozorlarga sotuvga keladi. Gumon bo'lsa kasalliklarga 200 grammdan olib mana analizga qo'yib qaytadan tekshiruvdan o'tkaziladi shunda. Bu spravkalarda mana tuberkulyozga qarshi emlanganlik haqida, tuberkulyoz bilan kasallanmagan, brutsulyozga qarshi emlangan, oqsilga qarshi emlanganlik haqida eslatilib yozilgan holda bu spravka shu raqib to'ldirib beriladi. Demak, sotuvga chiqquruvchi bir nechta bosqichlardan o'tib, keyin bozorga, ya'ni sotuvga chiqariladi. Bozorga kelgan tovuq go'shtlar ham shunaqa forma 2 bilan kelinadi. Oxiriga beriladigan shu, o'sha bozor hududida demak go'sht mahsuloti sotilib turibdimi? Unda mana shu doktor berilgan, veterinar vrach berilgan xulosa qog'oz bo'lishi shart. Sifatli go'sht sotayotgan sotuvchilarning holati ham bizni qiziqtirmasdan qolmadi. Chunki iste'molchi go'sht sotib olishdan oldin birinchi navbatda mahsulot sotilayotgan hududning ozoda ekanligiga, keyin esa sotuvchining holatiga nazar tashlab ko'rishi aniq. Mahsulotga kafolat beruvchi shaxsning o'zi talabga javob bermasa, demak mahsulot ham yaroqsiz degan tushuncha paydo bo'lishi haqiqatdan yiroq emas. 3-4 kuni sanitarniy deng qildik bizda bozorlarda hamma yoni yellab, to'rlab, yuvilib, obrabotka qilindi. Hamma xodimlarimiz qopoq xalatlarda, ko'k fartuklarda sotishadi. Bular hammaligisi naqa knishkasi bor, med knishkalari bor, medicinskiy knishka. Tibbiy ko'rikdan o'tilgan. Sog'lom bo'lib turib, sog'lom holda sog'lom go'sht sotiladi. Demak, go'sht mahsulotini sotuvchilar ham nazorat. Sotuvchilar ham nazoratda bo'ladi albatta. 10-fevralda yana chaqirganmiz, sayyor laboratoriyani yana kelib, yana bir marta o'tmaganda yana o'tadi. Surovga chiqqan yoki muddat o'tganda yana o'tiladi. 6 oygacha beriladi. Sanitarda unda rentgenga ham tushishadi, har xil kasalligi qolgan tushirib, tekshiruvdan o'tib, O'zbekiston med knishkaligisi bor. 1 yilda 2 marta o'tishadi-da? 1 yilda 2 marta o'tiladi. Yuqumli kasalliklar bo'yicha. Shu masalan, yuqumli kasallik yo'q, tuberkulyoz kasalligi bilan ham sotishga qo'yish mumkin emas. Yuqumli kasallanmagan odam sog'lom odam sotiladi. Tushunarli. Bizning asosiy vazifamiz mana shu veterinar xizmatlarini hamkorlikda ishlash, bozor hududlarida mana shu go'sht mahsulotlari, sut mahsulotlarini xalqqa sifatli darajada yetkazib berish, xalq dasturxoniga
mana hozir qo'shni davlatlarda kelib chiqqan kasalliklar bo'yicha ham o'sha narsalarni oldini olish maqsadida bozorlarda o'sha sotilayotgan go'sht, sut, parranda bo'yicha ham nazoratni oldingiga nisbatan ko'tardik va kuchaytirdik. Shu kasallik bizga kirib kelmasligini oldini olish maqsadida chora tadbirlar kun sayin har kuni abedgacha, abeddan keyin kechagi kunduz bu narsa bo'yicha ishlayapti. Xudo xolasa bunaqa kamchiliklar bizda topilmaydi. Hammasi joyida. Reid kamera O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bo'limi karantin xizmati xodimlari bilan hamkorlikda tashkil etgan reid natijalarini o'zingiz ko'rdingiz. Biz voqealar qanday bo'lgan bo'lsa, shundayligicha e'tiboringizga havola etdik. Xulosa chiqarishni esa har doimgidek o'zingizga qoldiramiz. Salomat bo'ling.